assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan possessive pronn ya'ni egalik mm, olmoshlarni ko'rib or o'rganamiz egalik olmoshlari o'zi nima degani desa meniki seniki uniki bizlarniki degan so'zlar mana shular ya'ni egalik olmoshlari bo'ladi shularni qanaqa ingliz tilida aytilishini ko'rib chiqamiz ho'p birinchi misolimizda bu qaranglar this pen is mine is my pen. not your pen, deyapti bu ruchka mening ruchkam not your pen Seningki emas deyapti buyerda qaranglar e, mening i sening bilan beryapti-da. beryaptid endi ikkinchi misolda ko'rsanglar xuddi shu my pen ni mine ga o'zgartiryapti your mana bu yerda your yours ga o'zgartiryapti mana shu, shubu mine egalik olmosh bo'ladi yoki bo'lmasa mana bu yerdagi yours This pen is mine. ya'ni bu ruchka meniki mana tepa tepada bo'lsa bu ruchka rüçke, meni ruchkam deyilyodi Farq qilsangiz o'tgan bo'lsa kerak pastda shunchaki meniki a tepada mening ruchkam deyapti tushunarlia agarda sizlar o'sha mening ruchkam deb to'liqroq ko'proq qilib aytadigan bo'lsanglar mana shunaqa may bilan ishlatasizlar işte this pen is my pen deysizlar agar shunchaki bu ruchka meniki deb qo'ysanglar is my this pen is mine deb qo'yasizlar bo'ldi not yours seniki emas emas emassaniki ya'ni ko'proq bu uh, og'zaki nutqlarda ishlatiladi this, this is not mine this is not yours o uchun saniki emas yoki maniki emas shunaqa qilib mana mine meniki degani this is my laptop bu mening uh, noutbuokim it's mine bu maniki deyapti bu yerda mana mening nima notbukim deyaptida endi buyoqdan davomidan bu meniki deyapti ya'ni menga tegishli deyapti yours seniki degan yani. These glasses are mine ya'ni bu achkilar meniki not yours seniki emas this is my brother's book bu men, mening akamning kitobi it is his Yani bu uniki His degani uniki mana mine, meniki yors uh, seniki yoki sizniki his uniki hers, uniki faqat ayollarga uh, nisbatan ishlatiladi ours bizlarniki yours sizlarniki theirs, ularniki xuddi shunaqa mana ko'rib chiqamiz Yani u o'zini kamerasini ya'ni kamerasini nima qildi unga almashtirishlikka taklif qildi u um, bilan boshlashlikka. do'sti bilan bo'lish mumkin yoki boshqa u kimdir bilan I'll show you i'll show you to your room a, men senga sani xonangni ko'rsataman misol uchun mehmonxonalarda bo'lsa yuring sizga xonangizni ko'rsataman deydiyu o'shanda shunaqa deydi. I'll show you to your room. Ours is next door bizniki keyingi nima keyingi eshik uh, ya'ni bizaniki keyingi eshikli xona bizaniki This, uh, the house is yours ot sizlarniki the ship is theirs. kema ularniki xullas do'stlar mana mashi asosiy narsa kiki oxirgi asosda kiki qo'shil qo'shimchasi qo'shilib yasalaveradi meniki seniki uniki bizlarniki ularniki farqi shu mana bu may yorlarda bo'lsa mening sening uning ishlatilinadi shunaqa e, qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi sog' bo'linglar